Sotuvimizga Mercedes-Benz GLS 450 formatik avtomobillari kelgan. Avtomobilimiz 2025-yilda va 2024-yilda ishlab chiqarilgan. 2025-yilda ishlab chiqarilgan avtomobilimiz полностью bronli plyonka qilib qo'yilgan. Kraskalari toza. R23 razmerli diska balonlarda turibdi. Слеповая zona, bespulchovoy достуp, qoraga jigarrang kojinli salon bilan jihozlangan. Salon qismini ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimizda head-up display, multimedialniy rul, bespроводной zaryadka, pastda kanchiklarimiz issiq sovutish funksiyalariga ega, touchpadlari bor. Pnevma podveska, обдув, обогрев, elektronniy sidina, pamitniy sidina, burmestr akustika sistemasiga ega. Orqa qismiga keladigan bo'lsa, zadniy monitor, zadniy planshet, 4 zonli klimat kontrol, 3-qator detskiy sidinalari ham bor. Orqa qismida ham obogrevlari va obduvlari bor. Avtomobilimiz 8,5 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Ikkinchi avtomobilimiz 21 ming kilometr masofani bosib o'tgan. R22 razmerli diska balonlarida turibdi. Orqa qismiga keladigan bo'lsa, 4 zonli klimat kontrol, po'jjalari der holatda turibdi. Obogrevlari bor. Avtomobilimizda head-up display, обдув, обогрев, elektronniy sidina, pamitniy sidina. Avtomobilimizda burmestr akustika sistemasiga ega, touchpadlari bor, bespроводной zaryadkalari bor. Avtomobilimiz haqida to'liq ma'lumotlar opsiyaniyada bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib, pastdagi raqamlarga baraka qilsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.